bering savolingizni abdulloh domladan bir hadis işte eshitdik hop qiyomatga yaqin au majuslar chiqadi butun yer yuzini elagandan keyin yerni egalladik endi osmonni egallashimiz kerak deb osmonga yoy otadi ollohni izni bilan osmondan yo qon bo'lib hmm. tushadi deb xo'sh shunda qalbida iymonini yashirib turganda taraf tarafga o'tib ketadi degandilar shu hozir ai ollohni osmoni deyayotgan sanafiylar to'g'risidamasmikanqh ho'p yajud majud iso alayhissalotu vassalomning nuzullari keyin imom mahdiyning chiqishligi dajjolning chiqishligi to'g'risidagi barcha rivoyatlar g'ayb rivoyatlari hisoblanadi har bir payg'ambar o'zidan keyingi payg'ambarlardan xabar berganidek ya'ni o'zidan keyin payg'ambar kelishligi to'g'risida xabarga iymon keltirish vojib bo'lganidek bizni payg'ambar alayhissalotu vassalom ham o'zlaridan keyin chiqishi mumkin bo'lgan qiyomat alomatlaridan xabar berganlar ya'ni payg'ambar alayhissalomdan keyin payg'ambar kelmaydi lekin payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlaridan keyin chiqishi mumkin bo'lgan narsalardan xabar berganlar o'sha xabarlar jumlasiga yajuj majuj ham kiradi yajuj majuj mavzusi juda katta mavzu qiyomat alomatlaridan o'sha rivoyatlar bor uni shakli qanday bo'lishligi g'ayb biz bilmaymiz lekin aniq mana bu dajjol mana bu yajuj majuj deyishlikdan saqlanamiz u chiqqanda o'zi ma'lum bo'ladi hozir ani ahmadiy jamoasi bor ahmadiy degan jamoa bor bu jamoa qayerda shu o'zini qo'llab quvvatlashlikka ma'no tortadigan nima bo'lsa o'shani ko'tarib olib mana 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 shu o'sha ma'noda deyaveradi asli tagini surishtirsangiz u u ma'noda bo'lmaydi bular ko'p narsalarni shunaqangi anaqa qilib yotibdi otanima aylantirib E, har turli e, gaplarni qilib yotishibdi unaqa emas salafiylar shunaqami palonchilar shunaqami deyilmaydi unaqa emas salafiylar palonchilar degan gap yo'q u iymonini yashirib turgan deyapsiz yo'q iymoniniemas kurini yashirib turgan odamlar yashirib qalbida zohirida o'zini iymonli ko'rsatib turgan odamlarni juda ko'pchiligi yajud majud tomonga o'tib ketadi ular o'sha dinni e, islomni ma'lum bir e, ma'lum bir manfaat uchun qabul qilib olgan odamlar hisoblanadi shuning uchun ularga biz e'tibor bermasligimiz kerak e, bular o'zi shariatni to'g'ri tushungan odamlar emas aksariyati zakaznoy odamlar zakaznoy deganda e, nima deymiz ularni e, bir vazifa bilan vazifalangan odamlar o'sha vazifalarni amalga oshirish uchun qo'llaridan kelgan hamma narsani qilib yurgan odamlar man bir o'sha ani ayyub degani bilan oxirgi bahsimda e, ko'rsatdim bular unaqa diyonatli odamlar emas yolg'onchi odamlar ekanligini isbotlab berdim o'shani hali qo'yganimiz yo'q vaqtimiz bo'lmayapti ramazon ham kirib qoldi inshaalloh uni ham qo'yamiz xudo xohlasa bularni asl basharalarini ochamiz inshaolloh ochildi ham yajuj majuj bu qur'onda ham kelgan ahmadiy jamoasi ahmadiy jamoalari mo'jizani inkor qiladi mo'jiza bo'lmagan narsa deydi nimaga o'sha o'zlarini haligi g'ulomjon akasini tasdiqlash uchun g'ulomboyni tasdiqlash uchun o'sha g'ulomboyga hamma narsani er burish uchun qolgan hamma mo'jizalarni inkor qilishadi maryam onamizni iso alayhissalomni dunyoga keltirishlari otasiz uni ham otasi bor deydi bularni ho jamoalarni kattalari imom mahdiyni inkor qilishadi iso alayhissalom osmondan tushsa mo'jizada u u mo'jiza ya'ni fizika qonunlariga e, to'g'ri kelmaydi o'shanig uchun buni inkor qilishadi osmondan tushmaydi yerdan tug'iladi nimaga yerdan tug'iladi desangiz ha g'ulomjon aka tug'ilganlarda g'ulomjon akaga bular iymon keltirib olgan shuning uchun aytishadiki yo'q iso qaytib tushmaydi iso o'lgan deydi iso o'lgan ya'ni ma ta isa degan jumlani birorta hadisda ham keltira olmaydi yuz yil muflat shularga oyatda ham keltira olmaydi qur'on oyatlaridagi inni mutavafika mutavafika mutafail vaznida mutafail vaznida ya'ni mutavafika mutafa ya'ni mutafailuka ya'ni ma'nosida qiluvchi man sizni vafot ettiruvchiman degani ismi maf'ul bu ismi foil bu qiluvchiman qildimemas hali inni mutavafiki buni mana iso o'ldi deyapti iso alayhissalotu vassalomni osmondan tushishligi mo'jiza edi yajuj majudni chiqishligi uning shunaqa ishlarni ko'rsatishligi dajjolni chiqishligi shunaqa hodisalarni ko'rsatishligi hali oldinda turibdi u qiyomat alomatlaridan u iso alayhissalomni tushishlari qiyomat alomatlaridan lekin bular g'ayb ishlari payg'ambar alayhissalom bizga xabar bergan rivoyatlar mutovotir iymon keltirishimiz vojib ahli sunna bunga iymon keltiradi bular o'sha hozir man ularni guruhiga tashlab qo'ydimda aqli yetadigani bo'lsa kirsin o'sha g'iyosini bo'lsa bersin kelsin qani gaplashamiz bular imom maturidiyga tuhmat qilyapti imom maturidiymish isoni o'ldi degani mish va arabchada o'qiyapti falanma ma tu arab tilida ma tu degani qachonki o'lganlaridan keyin deyapti o'zidan oldingi payg'ambarlar muhammad alayhissalomdan oldingi payg'ambarlar o'lganlaridan keyin deyapti imom maturiiy u a g'iyos nima deb tarjima qilyapti qachonki iso va muso o'lganlaridan keyin deyapti ma tu jamu aksarga uh, hukm qilinadi orada istisno bo'ladi iso alayhissalomning o'lganligi to'g'risida birorta rivoyat yo'q ochiq oydin sarohatan isa degan gap yo'q mata isa degani iso o'ldi degani lekin qur'onda o'lmagan o'ldirolmaganlari to'g'risida oyat bor degan olloh taolo isoni o'ldira olishmadi hargiz yuzda yuz o'dir o'ldirish olmadi balki olloh uni ko'tardi o'ziga ko'tardi endi sizga savol bir jumlani qarang filologiyani bilgan adabiyotni bilgan odam bir jumlani tasavvur qiling alloh taolo shunaqa jumla tuzishi mumkinmi uni yahudiylar isoni yahudiylar o'ldira olishmadi balki alloh uni darajasini ko'tardi iso o'ldi lekin olloh uni darajasini ko'tardi yahudiylar o'ldirolmadi balki uni man o'ldirdim demoqchi ularni jumlasida ya'ni olloh keyin uni o'ldirdi agar yahudiylar o'ldirganda ham olloh o'ldirgan bo'ladi isoni yahudiylar o'ldirsa ham asli ajal ollohdan ular o'ldira olishmadi balki olloh uni o'ziga ko'tardi balki kalimasi arab tilida bal kalimasi o'zidan oldin bir ishni qilolmagan bo'lsa o'shani inkori uchun keladi izrob deydi buni arab tilida bal lil idrob besh xil ma'noda keladi bittasi shu nima degani man o'zbekcha qilib aytganimda yuqorida isoni o'ldira olishmadi ya'ni inkor ya'ni nafiy o'ldira olishmadi qilolmadilar bal o'ldirolmadimi balki u tirik degani qur'onning qoidasi bor ma'nosi bor qur'onning qoidasi ma'nosiga biz amal qilishimiz kerak ayni shu jumla boshqa bir oyatda ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل بل انا anabal olloh yo'lida jangda shahid bo'lganlarni olloh yo'lida qatl qilinganlarni o'lganlar demang demang nafiy balki tirikdirlar ana <imansız> balki tirik iso tirik imom motriyga tuhmat qilyapti yajuj majuj haqida dajjol haqida ularning hodisalari to'g'risida sahih rivoyatlarda kelgan asarlarni eshitamiz kayfiyatini ko'rganda ko'ramiz falonchi o'shandan pistonchi bundan demaymiz televizorni dajjol deyapti de. telefonni dajjol deyapti de. ya'ni o'sha g'iyos aytyaptiki dajjol chiqqanda hammani ko'rib turadi deyapti mana hammamizni ko'rib turibdiku ekran demak shu dajjol deyapti iya yeah. rasululloh dajjolga ergashganlar kofir degan hozir buni ko'rib turib hamma kofir bo'ladimi endi imom maturidiyga tuhmat qilyapti imom maturidiymish isoni o'lgan degani mish <laughs> bunga qarg'alar kulib yuboradi iso alayhissalomni agar imom maturidiy o'lgan deb ta'kidlasa imom maturidiy yer yuzidan allaqachon tushiriborlardi ya'ni e, ilmiy maydondan imom maturidiyga otilmagan tosh qolgani yo'q imom maturidiyni xato gapirgan bu ahli sunna emas al maturidiya min ahli sunna degan kitoblar yozishdi birortasi o'sha raddiyalarda imom maturidiy isoni o'lgan degan demagan agar o'lgan deganda edi imom moturidiy ahli sunnaning imomi bo'lolmas edi ahli sunna bil ittifoq aytadi iso tirik deydi bil ittifoq osmonda deydi tirik holda olloh taolo ko'tardi endi imom o'zlari ham o'zlari ham bir yuz ellik yettinchi oyat qaysi ya qaysi surayda bir yuz ellik yettinchi oyatda h chii so, ketib qolmasak hozir aytaman tirik degan yana so, chiqib ketib qoldikmi telegramdan turibmiz ekan hozir moyda emas Hazır. agar o'sha uşa... g'iyos o'tgan safar manga bir jumlani tashadida shuni o'qib bera olmaysiz undaq mundoq deb yosh bolalik qildi xullas agar aqli yetsa bir oyatni tashlaymiz imom maturidiyning aynan o'sha oyat to'g'risida tafsirini o'qib tarjima qilib berishligini talab qilamiz hozir tashlab qo'ydim aytinglar kirsin o'shanga imkon beramiz qani e, <laughs> imom botiridiy iso alayhissalomni o'lgan deganmikin unga alohida to'xtalamiz demak ali birodarimizga alohida e, bu o'rni kelganda aytib ketyapman yajud majuj haqlari haqida imom maxdiy imom e, iso alayhissalomning nuzuli haqlarida dajjol haqida duxon haqida har turli rivoyatlar bor qiyomat alomatlarini e, ifoda qiladigan rivoyatlar bular g'ayb iymon keltirishimiz kerak bo'lgan rivoyatlar ha niso surasi bir yuz ellik yettidan boshlab bir yuz ellik to'qqizgacha e, bo'lgan oyatlarni imom maturidiy qanday tafsir qilganini tarjima qilib bersin hozir agar shu joyda e, ularni guruhiga tashladim aqli yetsa kelsin bersin rivoyatni rivoyatni qilib bersin e, o'qib bersin tarjimasini qilib bersin keyin undan keyin biz e, bularni o'zini oyog'iga o'zi e, bolg'a urganligini ko'rsatib beramiz hop ali salomat bo'ling